Ben kıdırmıyorum lan bunu. Dasturlash tillari har xil bo'ladi va har xil vazifalarni bajaradi va har xil usul bilan qo'llaniladi. Java, PHP, Python, JavaScript, C++ va hokazo. Shuning uchun agarda dasturlashni endigina o'rganmoqchi bo'lsangiz yoki dasturlash haqida shunchaki bu tushunchaga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, men sizga hozir dasturlash tillarini farqini va nimalarga ishlatilishini tushuntirib beraman. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Satul Abdullayevman, Faris Bos. Ma. Давай. Dasturlash tili bilan barcha yozilgan narsalar siz har kuni ishlatadigan ilovalar, saytlar va hokazolarni to'g'ri ishlash uchun javob beradi. Nega bu o'zi til deyiladi? Chunki ana shu tillar va kodlar yordamida dasturchi sxemalarga mana bu tugma bosilsa, mana bu oyna ochiladi. Agarda mana bunday qilinsa, mana bunday holat ro'y beradi deb tushuntirib beradi. Shuning uchun siz masalan mana videoyimizning tagida joylashgan obuna tugmasini bosganingizda, siz aynan bizni kanalimizga obuna bo'lib qolasiz va hech qanday boshqa bir harakatlar ro'y bermaydi. Qo'pol qilib tushuntirsam. Endi aytganimdek, tillar har xil bo'ladi va har xil vazifalarni bajaradi va har xil yo'nalishlarda ishlatilinadi. Shuning uchun ana shu yo'nalishlarning 3 tasini ko'rib chiqaylik. Birinchisi front end. Front end tarjimida tashqi taraf deb tarjima qilinadi. Front end sizning brauzeringizda yoki ilovangizda ko'zingizning oldida paydo bo'ladigan narsalarga yoki xatti-harakatlarga javob beradi. Ya'ni ichki kod sifatida ko'rinadigan buyruq va so'zlamalarni oddiy foydalanuvchi uchun tushunarli bo'lgan tugma, bo'lim va interfeys bilan bog'laydi. Ko'pincha frontendda ishlash uchun JavaScript tili ishlatilinadi va JavaScript bilan birgalikda HTML va CSS tillarini ham o'rganib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Chunki HTML va CSS tillari orqali brauzerning ichida nimalar qayerda, qanday rangda va qanday shaklda bo'lishi boshqariladi. Xullas, ana shular front end edi. Undan tashqari esa back end ham bor. Tarjimada orqa taraf. Ya'ni orqa taraf deb siz internetda yoki ilovada o'tirganingizda sizga ko'rinmaydigan kodlar, buyruqlar va hokazolar nazarda tutiladi. Back end siz front end umuman ishlamaydi. Yoki boshqa tarafdan front end siz back end umuman oddiy foydalanuvchi uchun tushunarsiz bo'ladi. Back endda boshlang'ich dasturchilar ishlatadigan tillar bu Python, PHP va Java. Backend bilan birgalikda yana ma'lumotlar bazasi va SQL tilini bilish tavsiya qilinadi. Endi agarda siz smartfonlar uchun mobil ilovalarni ishlab chiqarmoqchi bo'lsangiz, bo'lmasan sizga Android uchun moslashgan Kotlin tili kerak bo'ladi yoki iOS, ya'ni Apple mahsulotlari uchun moslashgan Swift tili kerak bo'ladi. Swift tili bilan ishlashingiz uchun sizning barcha gadjetlaringiz Apple brendidan bo'lishi kerak. Lekin men buni aslida muammo deb hisoblamayman, chunki Apple kompyuterlarda istalgan tilda coding bilan shug'ullanish eng ma'qul deb hisoblayman. Bu mening shaxsiy fikrim. Aytgancha agarda mobil ilovalarda to'xtab o'tadigan bo'lsak, O'zbekistonda xalq nazorati degan mobil ilova paydo bo'libdi. U yerda siz ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng ko'chada yoki mahallangizda mavjud bo'lgan muammolarni yozib o'tsangiz, ana shu muammolar nazoratga olinib, hal qilinishni boshlaydi. Masalan, yo'ldagi notekisliklarni ko'rib qolsangiz, ilovadagi mening yo'lim degan bo'limga kirasiz, yo'l qayerda joylashganligini tanlaysiz, muammo haqida yozib o'tib, rasmlarni yuborganingizdan keyin ariza qabul qilinadi. Ana shundan keyin ushbu o'nqir-cho'nqirni kerakli bo'lgan tashkilot biron-bir vaqt davomidan so'ng kelib ta'mirlashni boshlashadi. Yo'llardan tashqari, agarda suv yo'q bo'lib qolsa, chiroq yo'q bo'lib qolsa yoki hattoki avtobusni haydab ketayotganda telefonni ishlatayotgan haydovchini ko'rib qolsangiz, u haqida siz ariza berishingiz mumkin bo'ladi va bu muammoni tezda hal qilgan harakat qilishadi. Xalq nazorati ilovasini videoning tagida qoldirib ketgan havolamiz bo'yicha yuklab olsangiz bo'ladi va sinab ko'rsangiz bo'ladi. Bir necha kundan keyin ishlayaptimi yoki ishlamayaptimi ilova, ushbu taassurotlaringizni izohlarimizda ham qoldirib ketishingiz mumkin bo'ladi. Endi davom etsak, agarda siz endigina dasturlash dunyosiga kirib kelayotgan bo'lsangiz, tajribali dasturchilar aytishi bo'yicha game development, ya'ni o'yinlarni ishlab chiqish, data science yoki C, C++, C sharp tillari yoki Golang, Ruby tillari kabi tillarga qo'lingizni tekkizmaganingiz ma'qulroq ekan. Chunki u yerda tajriba kerak va ularni tushunish uchun ham tajriba kerak bo'ladi va shuning uchun eng yaxshisi asosiy tillardan boshlaganingiz ma'qulroq. Endi agarda dasturlash tillarining farqi haqida gaplashadigan bo'lsak, JavaScriptdan boshlaymiz. JavaScript
Java bilan adashtirmang. Bu juda ham kuchli til va unda front enddan ko'ra back endda ham ishlasangiz bo'ladi, ilovalarni ham qursangiz bo'ladi uning yordamida, agar qulay bo'lsa. Lekin uning qadamlari ko'p. Ya'ni bajarish kerak bo'lgan va yozish kerak bo'lgan narsalar ko'p bo'ladi u yerda. Agarda mana back end ishlatiladigan Python haqida gaplashsak, uni juda ham ko'p odamlar yaxshi ko'radi, chunki u yerda boshqa tillarda 10 ta gap yordamida bajariladigan ishni Python'da bitta gap yordamida bajarib yuborsangiz bo'ladi. Masalan, tasavvur qiling, dasturlash tillari yordamida siz odamni boshqarasiz va shu odamni zinadan chiqarib yuborishingiz kerak. Demak, boshqa tillarda odam zinadan chiqishi uchun siz o'ng oyoq, o'ng pog'onaga chap oyoq, ikkinchi pog'onaga o'ng oyoq, uchinchi pog'onaga deb yozishingiz kerak bo'ladi. Python'da esa zinadan chiqish deb yozsangiz, odam o'zi zinadan chiqib ketadi. Endi yana bitta til bor, PHP. PHP tilida ancha narsani bajarsangiz bo'ladi, lekin uning asosida katta loyihalar qurilmaydi. Nega desangiz, chunki PHP ko'p narsani bajarishni bilishi bilan hech narsani zo'r bajara olmaydi. Mayli, endi yana bitta til, dinozavr til, Java. JavaScript bilan adashtirmang, bu ikkita har xil til. Java dasturlash tili bu kirish uchun juda ham qiyin bo'lgan til va uning ichida juda ham ko'p narsa yozish kerak bo'ladi. Masalan, hattoki Android mobil ilovalarini qurish uchun kerak bo'lgan Kotlin tili Java'ning ichidan chiqib kelgan, ammo 30% keraksiz matnlarsiz. Ya'ni Java'ning ichida bor ko'pchilik narsa hozirgi kunda umuman kerak emas va shuning uchun yildan yilga kamdan kam dasturchilar Java tilini ishlatishyapti. Eski birinchi ilovalarni va saytlarni aynan Java dasturlash tilining asosida qurishgan va shuning uchun hozirgi kunda undan qulayroq va yengilroq, yaxshiroq tillar paydo bo'lib ketdi. Bu oddiy holat. Endi bitta narsani eslab qoling. Siz ishlatayotgan dasturlash tili qanchalik mashhur bo'lsa va tarqalgan bo'lsa, demak, siz muammoga duch kelib qolganingizda sizga internetda savolingizga javob bera oladigan odamlar shuncha ko'p bo'ladi. Ammo boshqa tarafdan tilni qancha ko'p odam ishlatsa, demak, ushbu til bo'yicha mutaxassislar ham bozorda shuncha ko'p bo'ladi va shu deb boshqa tillarga nisbatan ushbu mutaxassislarning narxi bozorda pastroq yurishi mumkin. Masalan, Python yoki JavaScript ishlatadigan dasturchilarning oyligi qiyinroq va kamroq uchraydigan Golang, Scala, Ruby tillarda ishlaydigan dasturchilarning oyligidan pastroq bo'lishi mumkin. Lekin har doim ham nimadirdan boshlash kerak va masalan Python'da ham yoki JavaScript'da ham juda ham zo'r mutaxassis bo'lib ketsangiz, albatta baribir oyligingiz baland bo'ladi. Masalan, mana bu Alexander Elin degan dasturchi o'zining shaxsiy fikri bo'yicha tillarning qiyinligi, tarqalganligi, bozorda ish mavjudligi, bozordagi talabi va oyligi bo'yicha solishtirib chiqdi. Va natijada u uchun JavaScript va Python baribir eng ma'qul til bo'lib aniqlanib chiqdi. O'zi orangizda dasturchilar bormi? Agarda dasturchilar bor bo'lsa, ushbu natijalar bo'yicha fikringizni izohlarda yozib ketishingiz mumkin. Siz nima deb o'ylaysiz? Siz uchun eng ma'qul til nima? Xo'sh, siz esa Technoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar, kanalni qo'llab-quvvatlanglar va biz videolarni chiqarishni davom etamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. И давай. Okay. Есть? Ясно. Есть. А мама, уже мама. Это больше бы не так сразу, а вот типа вот забрал так. Sinab ko'rsangiz bo'ladi va bir necha kun hech nimani zo'r bajara olmaydi. Как будто реально нажимаешь. Пошли. Садись.